ko'chada lolada yuribdi ayollar a ko'chada lolani ko'rib kelgan o'g'limiz uyga kelsak kelinimiz g'o'zapoya bo'lib tursa yoqadimi oshe yoqmaydi keyin ha desa o'g'lim kelmayapti ikki kunda bir keladigan bo'lib qoldi kech keladigan endi battar bo'laylik endi xarajatni o'zimiz qildik o'chaqqa o'zimiz o't yoqdik ovqatni o'zimiz qildik bitta ochuvdik bo'tqa bo'lib qolibdi endi battar bo'laylik bolani o'zimiz tug'dirdik o'zimiz tarbiya berdik endi bola buzildimi endi o'zimiz battar bo'laylik endi bu achchiq haqiqat bu nimaga o'zimiz bergan tarbiya natijasi shu o'zimiz sharoit qilib bermaymiz uyda hammom yo'q bo'lsa yo'qki marosim bilan ovora xalqimiz yig'ishtirish kerak buna marosimlarni hozir musulmonni juda ko'pini uyida hammom yo'q er xotinni orasini buzadigan asosiy narsalardan biri bir biridan keladigan badbo'y hid deydi mana misol zo'r ovqat solib keldi bir chini go'shtni bosib qotirma qilib olib keldi bunday De yeyman dediz sassiq yoqadimi qo'yni biqini bo'lsa ham yemaysiz sassiqligi uchun ha, ana endi insonni badanidan ketqazadigan shu narsani ketkazadigan nima hammom dush atir